Yana bitta omonat bor, buni ko'pchilik bilmaydi azizlar. Bu majlis omonat. Majlis nima degani bilasizmi? Majlis degani o'tirish. O'tirishda aytadi, jalasa so'zidan olingan arab tilida. Arablarda jalasa deb o'tirmoqlikda aytadi. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam al-majalisu bil amanati degan ekanlar. Majlislar omonatdir degan ekanlar. Buni aytayotgani 4-5 ulfat o'tiribsiz, qarindosh o'tiribsiz, boshqasi o'tiribsiz, o'sha yerda suhbat bo'lyapti, gaplashyapsiz. O'sha siz uchun omonat. Bildirmasdan telefoningizni olib uni internetga qo'yishligingiz omonatga xiyonat. Ba'zan bir xilga internetda tarqayapti. Yaxshi qarasangiz oila, bir oila o'tiribdi. Oila xursandchilik qilyapti qanaqadir. Hazil mutoyiba qilyapti, chola kampir hazillashyapti, oilada eri xotin hazillashyapti, boshqa qilyapti. Shuni kimdir olyapti-ki internetga qo'ysa, pastida odamlar yozyapti, bachkanalikda qarang, yoshingga yarasha ish qilmaysanmi, va hokazo. Hech kim aytmayaptiki, bu oila davrasidagi o'zlarining ishi, bu omonatni kim ochdi deb. Bu xiyonat bu. Sizdan so'ramasdan hech kimda haqqi yo'q sizni biror narsangizni qo'yishlik. Likulli majlisin maqol. Hamma o'tirishda o'zini gapiradigan mavzusi gapi bo'ladi. Har bir joyda o'zini gapiradigan kishisi bo'ladi deydi. Majlisga qarab, o'tirishdagi mavzusiga qarab gapiradi. Masalan, xursandchilikda o'tirib o'limda to'ydan gapirmaydi-da. Endi uni olib turib qo'ysa, u o'sha auditoriyadan boshqa internet auditoriyasiga tarqasa, tabiiyki u qabul qilmaydi. O'rtoqlar ham shundayda. O'tirasiz, kim bilandir hazil qilasiz, kimgadir mutoyiba qilasiz, boshqa qilasiz, lekin uni yozib oladi-da tarqatadi. Eng yomon xiyonat shu. Majlisda o'tir, chunki payg'ambarimiz alayhisolamda gaplari borki, bu Imom Termiziyda keladi. Iza haddasa ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fahiya amanatun. Bir odam senga bir narsani gapiryapti, bundoq qilib yo'q qarab qo'ysa, hech kim eshitmayaptimikin deb. Shu senga omonat deydi. Mana shu omonatga xiyonat qilgan odam, u yuqorida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam omonati yo'q odamning iymoni yo'q degan hadisga to'g'ri keladi. Oldimda o'tirgan odam Allohdan qo'rqadigan Rasulullohning ummati o'tiribdi. U meni gapimga, meni omonatimga xiyonat qilmaydi deb gapiryapsiz. Agar bilingki, 4 ta musulmon birga o'tirib gapimizdan, boshqamizdan omonatimizni chiqib ketishidan qo'rqayotgan bo'lsak, bu musibatimiz. Demak, biz iymonimizni charxlashimiz kerak. Bunaqa bo'lmaslik kerak aslida. Shuning uchun eng katta omonat mana shu.